Necəcəbsi bu soramız. Demek, zukumuz doğruluyumuz, ağızlarını, ağızla joyda ve anaqa kılışı başlayımız. Hareketlendirişi başlayımız. Demek, YouTube kanal açış dersini başladık. Demek, YouTube'da kanal açıştan aldım. Birinci oranda, nuldan başlayıp açılırken halette, birinci oranda Google account açıldı. Agar Google account bo'lsa, bor Google accountdan foydalaniladi. Agar buyodagi Google account bizga to'g'ri kelmasa, davlat account qilib, boshqa Google account qo'shiladi yoki yangi sazdat qilinadi. Bu joy tushunarli bo'lsa kerak. Xo'p, keyingi vazifa, ya'ni Google account qo'shilgandan keyin birorta o'sha Google account tanlangandan keyin, o'sha yerda agar umuman oldin kanal ochilmagan bo'lsa, sazdat kanal yozuvi chiqib keladi. Agar oldin ochilgan bo'lsa, bitta misol pasmatret vse kanalini ustiga bosib, mana sazdat kanal oynası chiqib keladi. Sazdat kanal oynasini ustiga bitta bosadigan bo'lsak, hop. Sazdat kanal oynasini bosdik va internet azgincha sekin ishlayapti. Ekranımız açılışını başlattı. Hemen. Birinci soru ilgin narsası bu nazvanesi. Yani namını yazgında attı. Nazvanesini yazgında attı. Demi nazvanesini yaz olamız. Misal üçün burada kanal açıdıkken de her daim nazvanesini yazışlar gerek. Hop. Misal üçün. Apelsin Tower Tour firması açama. Ve kanun kaydalarını razı mı? Kanun kaydalarını bu kısımdan okup çıksa böyledi. Sazatda bosamiz. Xo'p, bizani mana bunaqa holatga olib kirib ketdi. Lekin bu xavotirli joyi yo'q bu yerda. Sochmashdan past matrisa kanaliga bosib o'radigan bo'lsak, mana bizani shu kanalimizga olib kirib ketdi. Ushbu kanal yangi deb turibdi, to'g'rimi? Hali hech nima yo'q, o'zi shunday ham yangi. Endi ochilgan kanal hisoblanadi. Xo'p. Endi biz bu kanalni har doim mana Telegramni ochganimizda, Instagram ochganda yoki Facebook ochganda kanalni biz upakovka qilardik, to'g'rimi? Upakovka jarayonlari. Demak, YouTube ham xuddi shunaqa jarayonlardan iborat. Biz YouTube kanalimizni ham upakovka qilishimiz kerak bo'ladi. Upakovka qilish uchun birinchi o'rinda Nastroid Vid kanaliga kiriladi. Nastroid Vid kanaliga kirgandan keyin birinchi qismi, hozir bizga ozgincha o'rgatadi, obucheniyasi bor bu, qisqa-qisqa. Birinci kısmını hazırca temi turamız birinci kısmıge. Çünkü birinci kısmı asosan videoyla koyulganından keyin bu kısımlarını to'g'rilasak bo'ladi. Hazır kanalimizda hiç qanaqa video bo'lmaganligi uchun bu kısmıge bize tey olmaymiz. Keyinchalik bunu başka anaqada tushuntiraman. Biz ikinci kısmıge kiramız, yani branding kısmıge. Branding kısmıda yazıp koyduk foto profil, yani avatarga koyish, o'zini belgilagan razmerlari, formatlari bor. 4 MB'dan oshmasligi kerak. Banner, bitta banner dizayn tanlash kerakki, 3 xil tochkada ko'rinsin, deyapti. Ya'ni televizorda, kompyuterda i telefonda. Bitta razmer 2048 ga 1052 pikseldagi razmerda 6 MB'dan oshmagan holatda va videolarning orasida o'rta qism, eng chetki qismida chiqadigan logotiplar, mana shu tarafda chiqadigan logotip ham juda ham muhim. Sababi kompyuterdan ko'radigan odam xuddi shu joyga mishkan olib boradigan bo'lsa, podpisatsiya, ya'ni obuna bo'ling degan tugmacha chiqib turadi. Xo'p, demak endi qanaqa qilib biz uchalasiga bannerni anaqa yasaymiz? Misol uchun biz qo'shimcha ravishda yangi oyna ochamiz, yangi tab ochib turib, misol uchun Canva'da ishlashni o'rgangan edik. Canva.com saytiga kirib, xo'p, qidiruv qismiga misol YouTube banner deb yozamiz. Ya'ni YouTube'ga banner qo'yishim kerak. YouTube banner bitta qidiruvga beramiz. Xo'p, mana YouTube banner chiqib keladi. Mana YouTube'ga har xil bannerlar chiqib keldi. Mana centerda joylashgan so'zlar ko'rinmoqda hammasi. Markazda joylashgan, demak, anaqa uchun moslangan. Ichidan birortasiga kirib ko'ra, kirib turamiz. Xo'p, izmenit shablonni bosamiz. Demak, izmenit shablonni bosdik. Xo'p,
Mənim yoxdur, bizəki başqaca variantlarının kursatışı başladı. Mənim. İyi bir yoxdur, hazır bizə tərləgən şablon. Bir yoxdur, bu emalol başqaca variantlarını kurup çıxışımız mümkün. Əgər travel gəməsra qıdırmaq üçün büsək, bir emalol bizə bir yoxdur. Şu travel gəməsra sözlərini işlətsək bolə. Xoğub, hazır bitdən bitti, sal başqaca variant tərləşikə qarəqət qoramız. Xoğub. Mənim əmrini tərləyimiz, sal bizə gə Masraq, bəyməraq, həmmə yazığını özgətirsək, bolədi. Məsəl üçün, tək, apelsin, taur. Səyəqətlər, oğlan. Hop. Biz bilən, dünya, kezini yazıqəmiz. Bunu, sal markazlaştıramız sözlerimiz hani mana o pasta digi söz bize kelimat bunu mamu bilan liniya bilan bir xil qoramiz va mamutga o'zimizni boshqa ijtimoiy tarmoqlarimizni reklama sifatida bemalol qo'ysak bo'ladi apelsin tav.uz mana bu yerga olib kelib qo'yamiz mana mamu dumaloqchalar ichiga İkonkalarını joylasak bo'ladi. Hozir birinchi ma'lumotdagi rasmni o'chiramiz, udalit izobrajeniya. Endi biz yana qidiruvda endi Yandex bo'limiga o'tib turib, bu yerdan tak, misol uchun apelsin tower deb bitta qidirib ko'ramiz. Balki apelsin towerlar chiqib kelar. Bor ekan mana apelsin tower ko'rinib turibdi. Xo'p, ichidan birortasini tanlab boyagi kanon.com'imizga olib kelib tashlaymiz mana i buni markaziga joylashtirib qo'yamiz mana ko'rganimizdek endi biz buni bemalol padelitsiya knopkasi yordamida skechat qilib yuklab olishimiz mumkin bo'ladi mana yuklab olindi buni logotipini ham xuddi shunga o'xshash ko'rinishda biz yuklaymiz mana shu logotip sifatida shuni olib turaveramiz saqlanib qilib olamiz buni ham bitta galereyamiz anaqamizga Ha bu boshqacharoq formatda ekan. Boshqasini skechat qilib ko'ramiz. Kartasi ochilsin, juda kichkina ekan. Hop, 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 hop. Bu tiniqlashganidan keyin skechat qilsak, ancha maqsadga muvofiq bo'lar edi. Hop, bucha. Mana shuni skechat qilamiz. Xo'p, mana qanaqa format bo'lsa, skechat qilmayapman, sababi bu bizaga JPG yoki PNG format bermayapti. Boshqacha format o'qib qo'ygan. Shuning hisobiga buni skechat qilib o'tirmayapman, sababi foydasi yo'q. Mana JPG bo'lganligi uchun bemalol buni skechat qilsam bo'ladi. Yuklab olindi hamma rasmimiz. Endi biz YouTube'ga kiramiz. Birinchi o'rinda mana avatarkasi, logotip zagruzka qilamiz. Rabochiy stolimizdan hozir yuklab olgan mana apelsin towerimizni bosamiz. Mana i gotova qismini bosamiz. Bu joylashdi. Endi keyingi qismi mana bannerlar edi. Zagruzit bosamiz. Hop, u zagruzki bo'limiga tushdi. Hop, zagruzki bo'limini tak. Hop. Tak, qani endi u. Mana. Mana i открыт. Mana. Kompyuterning ko'rinishi, telefonning ko'rinishi, masalan, telefondagi ko'rinishi juda zo'r tushmay qopti. Ko'rdingizmi, sezyapsizmi mana? Telefondagi ko'rinishi juda mos tushmay qolgan. Demak, shularni, demak, boyagi joyda to'g'rilashimiz kerak bo'lar ekan. Yana qaytadan. Endi hozir men to'g'rilayman, televizorda ko'rinish. Har bitta tochkada o'zini tushiradigandek qilib joylasak juda ham yaxshi bo'ladi. I gotovani bosamiz. Mana, joylandi. I mamutdagi qismiga mana zagruzit. Boyagidek rabochiy stol открыт. Xo'p. Imomi joyida aytadiki, videoni oxirida o'zimiz qo'ygan vaqtda yoki videoni boshidan oxirigacha deydi. Bizaga vaqt boshidan oxirigacha bo'lib turgani juda ham qulay bo'ladi. Sababi videoni endi hamma ahamiyat berish juda ham qiyin. U agar biz videoni oxirida deb qo'yadigan bo'lsa, oxirgacha yetib bormasligi mumkin. Video, to'g'rimi? Oxirgacha yetib bormasligi mumkin.
Xo'p, boshqa holatda bemalol anaqa qilsa bo'ladi. Hozir bir minut. Demak, qo'yib oldik. Endi 3-chi qismiga o'tamiz. 3-chi qismi 3-chi qismi bizga kanalni ichki qismini ichki qismini to'g'rilaymiz. Ya'ni nomlarini mana glavniy nomini alishtirishimiz mumkin yoki pseudonim, ya'ni o'sha kak berayotgan o'zini boshda bizga berayotgan nimasi username'ni mana faqat mana qilib bo'lib ketadi. Sababi bundan oldin ochishgan ekan. Tushundingmi mana? Bitta o'chirsak, bu Zaynet deydi. Ko'rdingmi mana? Apelsin Tower Zaynet dot. Uzdib ko'ramiz. Bu bo'sh ekan mana. Ko'rdingmi? Apisane kanal bu bizani kanalimiz ya'ni o'sha Apelsin Tower haqimizda beriladigan ko'proq nima ma'lumot, informatsiya. 1000tagacha so'z yozishimiz mumkin. YouTube shunaqa narsa, ijtimoiy tarmoqlarda ichidagi eng ko'p imkoniyat beradigan platforma hisoblanadi. Masalan, Telegramda ham cheklangan, Instagramda da, Facebookda da cheklangan bu miqdor. YouTubeda cheklanmaydi. Daj post yozish jarayonida ham 5000ta harfgacha yozsa bo'ladi. Oddiygina biografiya opisaniyalarini ham o'zini ham 1000tagacha yozsa bo'ladi. Yoziladigan biografiya opisaniyalarining hammasi silkalar qo'yiladigan bo'lsa, sizdagi silkalar ham ishlaydi YouTube'da. Xo'p, yana YouTube mana bu glavni o'zini sirk kanalini promo anaqasi bu ham linki har xil ko'rinishda bergan. Keyingi qismida masalan bitta dabal silka qismida biz har xil silkalar kiritishimiz mumkin. Ya'ni qo'shimcha o'zimizning nimalarimiz ijtimoiy tarmoqlar, sotsial tarmoqlarimizga kiritamiz. Ya'ni bosamiz. Birinchi o'rinda nazvaniyasini yozamiz. Oldik. Telegram. Demak, mana bu silka degan joyga Telegramimizning silkasini faqat to'g'ri to'liq ko'rinishda yozishimiz kerak. Tushundingmi? Agar bo'lsa, mavjud bo'lsa, dedim, apelsin tarix qo'ysang bo'ladi. Davlat silkani bosamiz. Keyingisi, misol uchun buni reklama qilib ketamiz. Nazvaniyasini yozish va silkasini kiritish bu majburiy. Xo'p, keyingisi ham xuddi shunaqa ko'rinishda ketaveradi. Oldin bu joyi juda chiroyli chiqardi. Hozir zo'r chiqarmayapti, xunuk chiqib qoldi. Sababi oldin boya tayyorlagan bannerimiz bor edi-yu, o'shani burch chekkalari mana bu qismida turardi. Hozir mana shu yozayotgan narsalarimiz. Hozir bu joydan olib tashladi-da, pastki qismiga o'tkazib yubordi. U sal anaqa nima edi? Xunuqroq turibdi. Oldin shu burchida turganligi uchun banner tayyorlayotganda aynan shunga ham e'tibor berishardi. Do strelkalar qo'yib qo'yishardi, bosing degan ma'noda. Keyingi qismi misol uchun har bittasini o'zining ikonkalari chiqardi, rangli chiqardi, chiroyli chiqardi. Hozir narsalarni olib tashlagan. Shuning hisobiga juda qiyin. Xo'p. Mana 5tagacha yozsak bo'ladi. Yana qo'shsak bo'ladi. Mana bu yerda elektron adres deganda sen bu o'zingni glavniy adresingni kiritishing kerak. Bo'ladi. Yo'q. Tushundingmi? Mana. Mana bu yerda hamma narsani qilib bo'lganingdan keyin Upublicate knopkasini bosib, biz kanalimizni Upublicate qilishimiz kerak bo'ladi. Kanal o'zgardi mana, apublika undidi. Peretina kanalni bosib, biz kanalni ichiga o'tib ko'rishimiz mumkin. Hozir bu yerda bunaqa holatda turibdi. 1-2 minut ichida abonement berib turilsa, kanal boyagidek holatga o'tadi. Ya'ni hamma narsa, banneri, silkalari, hamma narsasi o'sha holatga chiqib beradi. Biz qo'ygan holatda paydo bo'ladi. Mana bu tarang anaqalar o'zgargan, mana apelsin tavr uzgi ham o'zgardi. Bemalol mana shu silkani kimgadir jo'natilsa yoki har xil boshqa Telegram shunaqa joylarga qo'yib, kimlagadir tashalsa, to'g'ri shu platformani ichiga kirib keladi. Mana banner tushdi hozircha. Mana ham boyagi silkalar. Mana hamki mana shunaqa ko'rinishda qo'shilgan mana. Oldin xuddi shu silkalar hammasi mana bu joyda turadi. Bitta chiroyli bo'lardi, chunki mana bizga
so'z yozardingiz, misol uchun ro'yxatdan o'ting, telefon qiling, unaqa bu qiling, bunaqa qiling deb turib strelka qo'yib qo'yardi. Strelkani tegida mana shu narsalar turadi. Hozir bu narsalar o'zgarganligi uchun sal noqulayroq, qiyinroq bo'lib qoldi. Chunki odamlarning ko'pi mana bu ustiga bunday qilib bosish qiyin-da. Bosib turish juda ham qiyin bo'ladi. Demak, YouTube kanal ochish va uni upakovka qilish xuddi shunaqa bosqichlardan iborat.